Jamiyatni qiynab kelayotgan muammolardan biri bu yo'llardagi nosozliklar, ya'ni yamalar bo'lib, ular nafaqat haydovchilar, balki shu yo'ldan o'tuvchi barcha uchun noqulayliklar tug'diradi. Qachon bu yamalarni qilamiz o'zi? Uje, to'g'risi, qachongacha har kuni mashinadan o'tamiz? Nima qilish kerak? Kimga murojaat qilish kerak? Bu narsa deyish kerakmi? Desetilu, boringlu. Yoki murojaat qilinglu. Mashina dabdalasi chiqib ketdi, qanday yo'li? Idora yugurib charchagan fuqarolar masalaga yechim izlab jamoat masalalari bo'yicha ijro qo'mitasiga murojaat qilishdi. Qo'mita raisi Joshqin Nafratov mazkur muammoni qisqa muddat ichida o'rganib chiqishga va'da berdi. Jillamalaring bitta-bitta gapir. Tuq qo'yganday baqirasanlar. So'ngra rais boshchiligida maxsus ishchi guruh tuzilib, muammo joyida atroflicha o'rganib chiqildi. Ko'rsalam sanlarga bekorga peshkom yur demayman. Mashinada yurib tesh tashagansanlar. Jadallik bilan rivojlanib borayotgan kompyuter texnologiyalari davrida qo'mita raisi ushbu muammoni internetda ko'ndalang qo'ydi. Hamda mazkur masalani hal etishda tumandagi ilg'or tadbirkorlarni hamkorlikka chorladi. Lapshalarni olib kirayotganda rastamoshka to'lamagansan. Qanaqa rastamoshka? Firmadan olaman ku men. Gap ko'paytirma men. Ol, borchkar degan ol. Joyiga. Tur joyingga bor. Rastalardagilarni ham ol. Temalaringni. Loyihada ishtirok etmoqchi bo'lgan ko'ngilli tadbirkorlar esa kerakli xomashyolarni o'z xohishlari bilan topshirishdi. Mazkur xomashyolar aholini shu kungacha qiynab kelgan muammoni bartaraf etish yo'lida ishlatildi. Hozir biz mana bitta muammoni hal qildik va bilamizki, Toshkentning hamma ko'chalarida bunaqa yamalar ko'p. Biz ularni bartaraf etish uchun yangi qaror loyihasi kiritamiz. Unga ko'ra har bir tumandagi mavjud tadbirkorlarni ro'yxati tuzib chiqiladi. Va o'sha shakllantirilgan ro'yxatdagi har bir tadbirkordan oyiga 100 tadan qadoqda mana bunday maxsus xomashyolar undiriladi. Qaror kuchga kirgandan keyin Toshkent ko'chalarida birorta yama qolmaydi. Bunga shaxsan o'zim qo'mita raisi sifatida va'da beraman. Muammo bartaraf etilgach, qo'mita raisi fuqarolarga bunday masalalarda bee'tibor bo'lmaslikka va yanada hamjihat bo'lib harakat qilishga chaqirdi. Jamshidxon Ziyoxonov, Otaxon Yusupov, Subyektiv kanali uchun maxsus.